3 avgust 2022 yil sog'lom turmush klinikasiga tashrif buyurgan bemorlarning biri bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Shukr. Bolangizga qanaqa tashxis qo'yilgan? Bolam gidrotsefaliya, 2 yosh bo'ladi yaqinda. Biz o'tgan yili mart oyidan beri qatnaymiz. O'zgarishlar yaxshi. Boshimiz o'sishdan to'xtagan. Qayerdan tashrif buyurgansiz? Biz Namangan viloyati Pop tumanidan keldik. Tashrif buyurganlarga qariyb necha yil bo'lyapti? 1 yildan o'tibdi. Yaqin 2 yil bo'ladi. Yaqin 2 yil bo'ladi. Bolangizda qanaqa o'zgarishlar bor? Yaxshi o'zgarishlar, ancha yaxshi. Aqliy tomondan o'sdi, bosh o'sishdan to'xtadi. Bo'ynini tutishga harakat qilyapti. Shu? Yaxshi. Yig'lashlari to'xtagan ancha. Bizdan oldin qayerlarga murojaat qilgansizlar? Sizlardan oldin biz hamma joy Toshkentlarga borganmiz, o'zimiz Irvadonlarga, hamma joyga olib borganmizda. Toshkentlarga ham, nechta doktorlarga ko'rsatganmiz. Hozir bemorning ahvoli ancha yaxshi. Ancha yaxshi. Ko'rsatilayotgan xizmatlardan mamnunsizlar shunaqa? Mamnunmiz. Shukrullo doktorga rahmat aytamiz. Kattakon. Baxtimizga sog' bo'lsinlar doim. Rahmat. Bolangiz ham tuzalib ketsin. Evet.